O'zi mazam yo'q. O'zi mazam yo'q. Hop, bolalar, hozir men sizlarga uy sharoitida озвучка qilishni o'rgataman. Bitta knopkani ko'paytirish kerak. Stop! Turibdi. Bunaqa sharoitda sizlarga Holland'ni Lark A1 mikrofoni yordam keladi. Korobkani qo'yamiz, ichini ochamiz, mikrofonni telefonga ulaymiz va yoqamizga mikrofonni taqib olamiz. Agar sizlar ham ko'chada video olmoqchi bo'lsanglar yoki juda ham shovqin bo'lib ketayotgan bo'lsa, sizlarga компактный va бюджетный mikrofonni tavsiya qilmoqchiman. Juda ham ixcham mikrofon, Type-C va Lightning ham tushadi. Va mana bunaqa kichkinagina, qaranglar, mikrofoncha. Kelinglar, aka-uka videolarni qanaqa qilib озвучка qilishini ko'rib chiqamiz. Bugun biz Holland Lark 1 mikrofonni tekshirib ko'ramiz. Qani bo'lmasam, ketdi. Deb озвучка larimizni shu mikrofonda olamiz. Sizlarga ham tavsiya qilaman.